Açık bazar, mahsulat sıfatını aşırış, tannakını pasaytırış, yangi teknolojiler alıp gelişke macbur kıladı. Bazar islahatlarını cedel rivojlantiradi. Sodda qilib aytganda jahon ishlab chiqarish zanjiriga, dunyo bozori talablariga va iqtisodiy integratsiya jarayonlariga xomohang bo'lishi shart. Muloqot va raqobatga tayyor bo'lish uchun tarmoq rahbarlari o'z ustidan tinimsiz ishlashi kerak. Mana nima uchun bizga iqtisodiy integratsiya kerak. Har xil masallar bo'ladi, men to'g'risida ham aytaman, nima uchun integratsiya kerak. O'tiraveramiz esa, mana biz bittagina qishloq xo'jaligini qayta ishlash bo'yicha bu yil 2 milliard dollar pul katta-katta banklardan, Jahon bankidan, Osiyo bankidan, mana kecha Yaponiyaga borganda ham 200 million pulni shartnomaga qo'l qo'ydi. Lekin bu mahsulot paydo bo'ladi. Lekin uni qayerga sotamiz? Qaysi yo'l bilan sotamiz? Qaysi yo'l eng ma'qul va arzon? Shu mahsulot ishlab chiqarishni yo'l xarajatlarini kamaytirish bo'yicha albatta bizga integratsiya kerak. Bizning tashqi savdoga chiqadigan yuklarimizning 80% Qozog'iston, Qirg'iz Respublikasi va Rossiyaning tranzit yo'laklari orqali o'tadi. Shuningdek, tayyor mahsulotlarimiz eksportining 50%, ayrim tovarlar bo'yicha esa 80% Rossiya, Qozog'iston, Qirg'iziston hissasiga to'g'ri keladi. Ana shu omillarni inobatga olib, hamda Rossiya va Qozog'istonga ishlash uchun borgan fuqarolarimizga qulay shart-sharoitlar yaratish maqsadida bugungi kunda O'zbekistonning Yevroosiyo iqtisodiy ittifoqi bilan hamkorlik qilish bilan bog'liq masalalar o'rganmoqda. Butun jamoatchiligimiz biladi, bir yildan beri buni o'rganyapti. Qaysi ma'qul, nimasi ma'qul, nimasi noma'qul. Mana shuni deputatlarga va butun xalqimizga to'g'risini aytishim kerak. Nima uchun bu narsani o'rganyapmiz? Mana birinchi mana shu tranzit masalalari yuklarimizni qanday ma'qul yo'llari bilan, arzon yo'llari bilan tannarxni mana shu har bir tadbirkorni, katta-katta davlat korxonalarimizni mana shu yuk tashish masalalarini arzon qilish uchun biz mana shu Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi bilan hamkorlik qilish bog'liq masalalarni o'rganmoqdamiz. Biz albatta ushbu jiddiy masalada eng avvalo xalqimizning manfaatlaridan kelib chiqib, ularning xohish irodasiga tayanamiz. Shuning uchun xalq vakillari bo'lgan deputat va senatorlarimiz parlament palatalarida mazkur masalani atroflicha muhokama qilib, o'z zimmalariga mana shu men aytgan Yevrosiyoga o'rganish nuqtai nazaridan mana shu hamkorligimizni mas'uliyatini o'z zimmalariga olgan holda asoslangan xulosalarni aytishlari kerak. Sizlar mana shu deputatlar nima desa shu bo'ladi. Sizlar xalqimizni vakillarisiz. Hisobot qiling, tahlil qilinglar. Hisobot har bir narsa bo'yicha qo'llaringa qalam olib hisob kitob qilinglar. Bu ma'qulmi bizga yo noma'qulmi? Ma'qul desalaring ma'qul bo'ladi, noma'qul desalaring noma'qul bo'ladi. Lekin men aytgan masalalarni ham albatta inobatga olishlaring shart. Nimaga desangiz, zamon shuni hozir har bir davlat o'zini integratsiya nuqtai nazaridan eng katta masala xalqini, davlatni, vatanni, manfaatini o'ylashi shart. Shuning uchun Vazirlar Mahkamasi ushbu yo'nalishdagi tahliliy va kompleks baholash ishlarini yakunlab, tegishli xulosa va takliflarni Oliy Majlis palatalariga taqdim etsin. Biz Jahon savdo tashkiloti bilan boshlangan muloqotimizning hamda Yevropa ittifoqi bilan hamkorlik va sheriklik to'g'risidagi yangi bitimni tuzish bo'yicha ishlarni ishchil davom ettiramiz.